mavzu smart education va uning imkoniyatlari reja biologiya fanni o'qitishda axborot kommunikatsiya texnologiyalarining o'rni va smart education tarifi mazmun mohiyati imkoniyatlari biologiya fanni o'qitishda foydalaniladigan axborot texnologiyalari quyidagi vazifalarni bajaradi birinchisi ta'limiy vazifasi o'quvchilarga o'rganiladigan mavzu bo'yicha asosiy va qo'shimcha materiallar asosiy tushuncha va ularning izohli turlari jadvallar diagramma murakkab ilmiy va ishlab chiqarish xarakteridagi tajribalar to'g'risida keng qamrovli bilim berish imkoniyati vujudga ke keladi ikkinchi vazifa o'quvchilarning o'quv uku faoliyatiga o'quv faoliyatini yo'naltirish o'quvchilar axborot texnologiyalari mahsulotlari bo'lgan ta'lim beruvchi modellashtirilgan va nazorat dasturlari shuningdek animatsiyalar vositasida ishlash barobarida mazkur dasturlar o'quvchilarning bilish faoliyatini tashkil etish va boshqarishni ham o'zida mujassamlantiradi ya'ni o'quvchilarni chuqur va mustahkam bilim olishga yo'naltiradi ko'rgazmalilik vazifasi boshqa o'qitish vositalaridan farq qilib axborot texnologiyalari mahsulotlari bo'lgan animatsiyalar biologik jarayonlarni harakat va dinamik tasvirlaydi shu sababli o'qitish jarayonida uning o'rni beqiyosdir nazorat vazifasi biologiya ta'limining barcha shakllari ya'ni dars darsdan tashqari ishlar sinfdan tashqari darslarda də. shuningdek darsning barcha bosqichlarida o'quvchilarning o'zlashtirgan bilim ko'nikma va malakalarini nazorat qilish va baholash nazoratning haqqoniyligi muntazamliligi keng qamrovliligi takror takrorlanuvchanligini amalga oshiradi rivojlantiruvchi vazifasi o'quvchilarning o'zlashtirgan bilim ko'nikma va malakalarini nazorat qilish dasturlardagi o'quv topshiriqlarining qiyinlik darajasiga ko'ra reproduktiv produktiv qisman izlanishli va ijodiy xarakterda bo'lishi o'quvchilarning topshiriqlarini bilimi ehtiyoji va qiziqishiga mos holda keyingi bosqich topshiriqlarini bajarishga bo'lgan intilishini orttiradi tarbiyaviy vazifasi o'quvchilarning axborot dasturlari bilan ishlashi natijasida o'quv va aqliy mehnati ko'nikmalari rivojlantiriladi ilmiy dunyoqarashni rivojlantirish tabiat va undagi obyektlarni o'rganish ikkita olam makro va mikro olamlarga ajratilib biologiya fani o'zining mazmuniga ko'ra aksar hollarda mikro olam ya'ni hujayrada boradigan jarayonlar masalan modda va energiya almashinuvi fotosintez oqsillar biosintezi biotexnologiya va gen muhandisligiga doir o'quv materiallarini animatsiyalar orqali o'rganib o'quvchilarning abstrakt tafakkuri va ilmiy dunyoqarashini rivojlantiradi biologiya fanini o'qitishda quyidagilardan foydalanish mumkin har bir mavzu mazmuniga asosan ko'rgazmalilikni amalga oshirish ya'ni multimediali taqdimot materiallari biologik jarayonlarning animatsiyasi virtual laboratoriya va amaliy ishlar ishlab chiqarish korxonalariga virtual ekskursiyalar biologik jarayonlarni modellashtirish dasturlari kabi jarayonlardan foydalanish mumkin biologik jarayonlarning ta'limiy dasturlari o'quvchilarning mavzular bo'yicha o'zlashtirgan bilimlarini nazorat qilish va baholash uchun nazorat dasturlari o'quvchilarning mustaqil ta'limi va ishi uchun o'quv axborot saytlari didaktik o'yinga asoslangan animatsiyalar qiyinchilik darajasi turlicha bo'lgan ijodiy topshiriqlar dasturlaridan keng foydalanish mumkin smart education tarifi mazmuni mohiyati imkoniyatlari yigirma birinchi asrga kelib insoniyat hammaga birdek axborot olish imkoniyatini beruvchi ochiq axborot jamiyatini shakllantirish tomon jadal bormoqda elektron hukumat elektron uy elektron tijorat elektron ta'lim kabi raqamli borliq elementlari hayotimizga kirib ulgurdi va odatiy hol bo'lib qoldi endilikda insoniyat elektron resurslardan shunchaki axborot manbai sifatida emas balki interfaol muhitda ulardan aql bilan foydalanishni maqsad qilib qo'ymoqda bu yo'nalishda qo'yilgan salmoqli qadamlardan biri ta'lim sohasidagi dunyo bo'yicha amalga oshirilishi boshlangan smart education loyihasini keltirish mumkin smart education ya'ni aqlli ta'lim ochiq axborot resurslari yordamida interfaol virtual muhitda amalga oshiriladigan moslashuvchan va individuallashtirilgan yangi global ta'lim texnologiyasidir uning eng asosiy xususiyati uning butun dunyo miqyosida amalga oshirilishi va hammaga birdek axborot olish va keng ta'lim olish imkoniyatlarining yaratilishidir smart education ta'lim muhiti o'z navbatida uning qatnashchilaridan butun ta'lim jarayonini foydalanilayotgan metod va texnologiyalarni yangilash va bir tizimga keltirishni taqozo etadi xuddi shu maqsadda yevropa ittifoqi davlatlari o'z ta'lim tizimlarini bir xil standartga keltirish yo'lidan borishmoqda va dunyoning boshqa davlatlarini ham bunga da'vat etishmoqda kelajak ta'limi muhiti sifatida e'tirof etilayotgan yagona yevropa universiteti loyihasi bu yo'nalishda amalga oshirilayotgan salmoqli qadamlardan biridir biridirunesko yunesko tashkiloti tomonidan e'lon qilingan yigirma birinchi asr life long learning butun hayot davomida o'rganish barcha uchun ta'lim ta'lim tamoyillarini amalga oshirish uchun smart ta'lim orqali shart sharoitlar yaratiladi smart ta'lim har doim har joyda va istalgan vaqtda ta'lim olish imkoniyatini amalga oshiradi ushbu tasvirda siz smart educationning keng imkoniyatlarini ko'rishingiz mumkin mamlakatimizda ham smart texnologiyalarni ta'lim tizimiga joriy etish bo'yicha ishlar jadal olib borilmoqda xususan respublikamiz ta'lim tizimi tarkibiy strukturasining dunyo andozalariga mos ravishda o'zgartirilishi va kompetensiyaviy yondashuvga asoslangan davlat ta'lim standartlariga o'tishi bu yo'lda qo'yilayotgan qadamlardir shuningdek ikki ming o'n beshinchi yilda toshkent shahridagi uch yuz yigirma yettinchi maktabda eng zamonaviy va innovatsion axborot kommunikatsiya texnologiyalariga asoslangan keng formatli sensorli elektron doskalar kompyuterlar o'quvchilar planshetlari lazerli printerlar raqamli video kamera va boshqa akti jihozlaridan iborat smart sinfxona yaratildi maktab litsey kollej va oliy ta'lim muassasalarida bunday aqlli sinfxonalarni tashkil etish ishlari davom etmoqda smart texnologiyalarni kelajakda mamlakatimiz ta'lim tizimiga joriy etish bo'yicha quyidagi chora tadbirlarni amalga oshirish maqsadida maqsadga muvofiq bo'ladi texnologik yangilanishga ajratilgan vaqt ya'ni ikki ming yigirma ikki ming yigirma beshinchi yillar juda qisqa shu bois tezkor start usulini qo'llash ya'ni smart education ta'lim muhitini talablarining o'rganib chiqish va mamlakatimiz ta'lim tizimiga joriy etishni tezlashtirish respublikamizda turli fanlardan elektron resurslarni dunyo andozalariga mos muvofiqlashtirilgan va tizimli ravishda yaratishni yo'lga qo'yish hamda imkoni boricha boshqa davlatlar bilan hamkorlikda umumiy ta'lim muhitiga moslab yaratish dunyo bo'yicha yaratilgan boshqa ochiq resurslarni qayta yaratmasdan ularning eng maqbullarini tarjima qilish va moslashtirish hamda ta'lim jarayoniga joriy qilish ta'lim muassasalarini smart education ta'lim muhitini texnik vositalari bilan ta'minlashni jadallashtirish zamonaviy jamiyat kompyuter texnologiyalari va aloqa vositalarining rivojlanishi bilan ajralib turadigan atrofdagi narsalar va qurilmalarni borgan sari aqlli qilib hayotni yanada qulay xavfsiz va qiziqarli qiladigan axborot jamiyatidir quyidagi tasvirda siz smart sinfxonasi uchun zarur bo'lgan smart texnikalarni ko'rishingiz mumkin bular smart boards ya'ni aqlli doska video konferensiya maxsus doska har xil turdagi platformalar aqlli kamera aqlli noutbook aqlli parta va aqlli kompyuterlarni ko'rishingiz mumkin microsoft powerpoint yoki makromedia flash singari dasturiy ta'minot paketlaridagi multimedia prezentatsiyalardan foydalangan holda o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish me'yoriga aylandi ammo odatiy taqdimot texnologiyalari bilan bir qatorda taqdimotning slayd shou ko'rinishidan voz kechish imkoniyatini beradigan interfaol texnologiyalar deb nomlangan vositalar paydo bo'ldi shulardan biri smart boards smart boards interfaol doskasi yordamida axborotlarni uzatish ma'ruzachiga quyidagi imkoniyatlarni yaratadi birinchi maxsus rangli markerlar bilan yozish o'quv materiallarini namoyish qilish ekrandagi tasvir ustida yozma sharh berish doskada yozilgan hamma narsa o'quvchilarga berilishi ma'lumotlarni saqlashning turli vositalarida saqlanishi chop etilishi darsda qatnashmagan o'quvchilarning elektron pochtasiga yuborilishi mumkin ma'ruza davomida yaratilgan o'quv materiallari disk ichida o'rnatilgan video yozuvchi moslama yordamida yozib olinishi saqlanishi va qayta namoyish etilishi ham mumkin sensors ace dasturiy paketi yordamida o'qituvchi o'quvchilarning nima bilan shug'ullanishini kuzatishi o'quvchilar ishlayotgan barcha monitorlarni ko'rsatishi o'quvchilar monitorlarni bloklashi interfaol doskadan barcha kompyuterlarga ma'lumotlarni masalan test materiallarini jo'natishi mumkin interfaol doskalarda ishlashda o'quvchilar diqqatni yig'ishi yaxshilanadi o'quv materiallari tez o'zlashtiriladi va natijada har bir ta'lim oluvchining fanlardan o'zlashtirishi oshadi smart Classroom Suite interfal o'quv dasturi kompyuterlashtirilgan sinflarda o'quvchilar va o'qituvchilar uchun mo'ljallangan maxsus dasturiy paket hisoblanadi ushbu paket quyidagilarni o'z ichiga oladi birinchisi smart Notebook hamkorlikda ta'lim olish dasturiy ta'minoti ikkinchisi smart notebook ce o'quvchilar uchun dasturiy ta'minoti smart sense sinfni boshqarish dasturiy ta'minoti va smart response interfal so'rovlarni amalga oshirish dasturiy ta'minoti biologiya fanini o'rganish uchun kerak bo'ladigan ba'zi mobil ilovalardan namunalar molekulis dasturi ya'ni molekulalar dasturi ushbu dastur bilan o'quvchilar turli moddalar haqida yangi bilimlarga ega bo'lishlari mumkin ilovada ko'plab molekulyar modellar mavjud har bir molekula va molekulyar tuzilmalar moddalar haqida to'liq ma'lumotlar topish mumkin keyingi mobil dasturimiz mobil ilovasi anatomiy 3 d pro ilovasi ushbu dastur bilan o'quvchilar inson tanasining ichiga kiradilar dastur uchta formatda eng kichik tuzilmalarni ham barcha detallari bilan tafsiflaydi dastur tezkor qidiruv funksiyasi bilan ta'minlangan bilimingizni tekshirish uchun qiziqarli viktorina taklif etiladi keyingi mobil ilovamiz edmodo ushbu ilovada o'quvchilar o'qituvchilar o'quvchilar uchun ta'lim jarayoniga yordam beradigan uchrashuv joyi ya'ni dasturning maqsadi o'qituvchilar va ta'lim olayotganlarga vaqt va manzilidan qat'iy nazar doimiy ravishda işte o'zaro aloqa qilish bog'lanish imkoniyatini ta'minlashdir keyingi mobil ilovamiz plikers dasturi bu dastur sizga mobil telefondan foydalanib o'quvchilar bilan so'rovlarni o'tkazishga imkon beradi uning asosini mobil ilovalar ya'ni sayt va qr kodlarni bilan bosilgan kartachalarni tashkil qiladi plikers dasturi o'quvchilarning bilimlarini muntazam monitoringini amalga oshirishga imkon beradi bu darsda bir necha daqiqadan ko'proq vaqt talab qiladi keyingi mobil ilovalarimiz har bir fandan biron bir mavzu bo'yicha interfaol plakatlar va illustratsiyalar yaratish uchun quyidagi dasturlardan foydalanish mumkin bular quyidagilar learning apps zingling With mapping, mental kartalar yaratish uchun Word it out so'zlar buluti klasterlar yaratish uchun ro'yxatdagi uskunalar smart tools ilovasi yordamida o'rnatilishi mumkin e'tiboringiz uchun rahmat